Anvarjon Oqunov Telegram gruppasini ajoyib aktiv a'zosi, admini. Nima sababdan bu guldastalar, bu chiroyli, albatta barcha musulmon ahli uchun muborak bo'lgan Qur'on kitoblar to'g'risi yeyish uchun qilingan. Bu hozir kamera o'chgandan keyin hozir buni ko'chasini ko'rsatamiz. Adinaxon tashkilingiz uchun rahmat. Ko'p-ko'p keltiring biz oldimizga. Oxunova Himoyatxon Anvarjon qiziga mana Madinaxon xolasidan chiroyli sovg'a kelibdi. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli Oxuni vlog kanalini barcha yashadi muxlislari, aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, sog'misizlar, salomatmisizlar, azizlar. Albatta, bugungi kun bilan barcha aziz obunachilarimiz, vatandoshlarimiz albatta muborakbod etamiz. Bugun bizni bir yaqin mehmonimiz, ya'ni Anvarjon Oxunov Telegram gruppasini ajoyib aktiv a'zosi, admini Madinaxon sinimiz bugun biz ofisga mehmon bo'lib keldi. Albatta, mehmon bo'lib kelishini sabab o'ziga yarasha sabablari bor. Batafsil hozir Madinaxonga so'z beramizda. Nima sababdan bu guldastalar, bu chiroyli, albatta barcha musulmon ahli uchun muborak bo'lgan Qur'on kitoblar nima uchun kelganligini batafsil Xudo xolasa mana Madinaxon sinimiz o'zlari tushuntirib boradilar. Avvalo, Madinaxon xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Bilamiz, gruppada juda ham aktivsiz. Mana ko'p obunachilarimizdan biladi, xursandlar aynan mana shu Madinaxon sinimizdan. Ko'pchilik yozadi, Madinaxon kim? Madinaxon kim? Albatta, Anvarjon Oxunov Telegram gruppasini aktiv a'zolari, ajoyib admini mana Madinaxon sinimiz o'zlari. Assalomu alaykum, Oxunov kanalining ashaddiy obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Alloh rozi bo'lsin sizlardan shunaqa bir qo'llab-quvvatlab turganinglar uchun. Kattakon rahmat Telegram kanalda. Juda ham samimiy tilaklar yozayotganlaring uchun, duolaring uchun kattakon rahmat aytib qolamiz yurtdoshlarimizga. Bugun meni kelishimga sabab bo'lgan opaga ham kattakon rahmat aytaman. Meni kelishimi sababi bugun bir sahiy opamiz. Shu Madinaxon bir savobli ish qilmoqchiman. Ko'nglimda shu narsa bor dedilar ozgina bir suhbatlashganimizda. Shu ustozlaringni onalariga, shu Dilmurodjonni onalariga, Xatamjonni onalariga, shu ustozlaring Anvar akaning onalariga shu ataganim bor edi. Oborib berib qo'ying iltimos deb aytdilar. Shu Shohsanamxon opamiz, shu obunachimiz juda ham aktiv obunachilar. Hatto Alloh rozi bo'lsin. Telegram kanalda ham doimo duo qilib, qo'llab-quvvatlab bizni doimiy obunachimiz bo'ladilar. Shu musofirda yurib, bizni eslatdilar. Alloh rozi bo'lsin. Albatta, Dilmurod aka, u opamiz alohida aytib o'tdilar. Mana onam betob bo'lib qoldilar. Shu insonga duo beringlar deb tushunadi. Hurmatli obunachilar, shu opamiz onalarini duo qilib qo'yinglar, Alloh shifo bersin ilohim. Ilohim. Tanjonlari sog' bo'lsin, bolalarini baxtiga doimo sog' omon bo'lsinlar. Rahmat. Shunchalik bizni o'ylab mana shu Shohsanamxon opamiz ismlari, Shohsanamxon opamiz shunchalik bizni onalarimizni o'ylab mana shunaqangi chiroyli sovg'alarni beribdi. Albatta, biz uchun bu juda katta narsa. Shaxsan bizni tarbiya qilgan onalarimizni o'ylabdilar. Shohsanamxon opa, avvalo mana shunchalik e'tibor uchun katta rahmat. Nimaki tilagan bo'lsangiz Allohdan ilohim niyatingizga yetkizsin. Mana shunday muborak Qur'on kitoblarida bizni onajonlarimiz uchun hadya etgan ekansiz. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu onajoningizga ham Allohdan shifo tilaymiz. Bizni ko'rib turgan aziz obunachilar, yurtdoshlarga iltimos qilgan bo'lardim. Aynan mana shu Shohsanamxon opamizni ham onajonlarini haqlariga chiroyli duo qilsalaringizda, mana shu dardlariga Allohim o'zi shifo bersin. Shunaqangi bir chiroyli guldastalar berib yuboribdilar. Qolaversa mana shaxsan Madinaxonni o'zlari mana shunaqangi chiroyli Qur'on kitoblarni olib keldi. Ilohim mana shunaqangi Qur'on kitoblarni o'qishlik barcha musulmon ahliga nasib etsin. Qolaversa bu yerda azizlar mana Yo'l-yo'lakay kanaliga o'tsalaringiz bemalol ko'rishlaringiz mumkin tayyorlanish jarayonlarini ham.
Shunaqangi chiroyli mevalardan ana o'zgacha bir go'zallik yaratdilar Sarvinozxon singlimiz. Qo'llar dard ko'rmasin. Hali ochilmagan qirralari bor ekan, mana sekin-sekin astalik bilan mana har bir ochilmagan qirralarini ochib kelyaptilar. Singlimiz baraka topsin. Baho berish sizlardan. Albatta, buni tayyorlanish jarayonlarini bemalol yo'l-yo'lakay kanalga o'tsalaringiz, batafsil ko'rib borishlaringiz mumkin. Qanaq kesilar, qanaq qilinadi bu gullar, mana to'g'ri tushunmay qolyapman, bu olmalar qanaq kesilgan, bu shaklga qanaq olib kelingan. To'g'risi, mana sekin Sarvinozxondan so'rab, surishtirib o'rganib olaman shekilli, chunki mana aynan mana shu sohaga qiziqaman. Qo'ldan kelgancha ozmas, lekin bu darajada bo'lmasa ham, lekin jicha-jicha kesib turardim, lekin Sarvinozni yoqtim sizga. Juda ham qiziqyapsiz. Bu qilgan ishini ko'rib. Avunda o'zingiz ham yo'llik kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'ying, kechpayet. Men obunaman, men obunaman, lekin o'zidan qo'lidan bu kesib o'rganish. To'g'risi bor, meva chevani ichida konfetlar ham bor, qandlar juda ham chiroyli. Taklif qilamiz. Endi bu to'g'risi yeyish uchun qilingan. Bu hozir kamera o'chgandan keyin hozir buni ko'chasini ko'rsatamiz. 3 bola mana tayyor turibdi. Hozir ataka qilamiz. Xullas, azizlar, qisqa qilib aytganda mana shu Shohsanamxon opamizga bizni hurmat qilib bizni qo'llab-quvvatlab kelayotgan mana shu Shohsanamxon opamizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Shohsanamxon opa bizni ko'rib turgan bo'lsangiz juda ham xursandmiz. Boshimiz osmonga yetdi. Albatta bu siz berib yuborgan sovg'alarda Xudo xolasa aynan ustozimizni Xatamjonni qolaversa mana onajonlarimizga yetkazamiz. Xudo xolasa mana shu bemor yotgan onangizning haqlariga, sizning haqqingizga bir chiroyli qilib duo qildirib qo'yamiz. Qolaversa Murod ekan, shu ustozimiz farzandli bo'lganlaridan tashrif buyurolmadim ayrim sabablarga ko'ra. Shunga ustozimizga bir arzimas bo'lsa ham kichkina bir sovg'amiz bor albatta. Zo'r. Gap yo'q. Sovuq kunlar yaqinlashmoqda albatta. Himoyatxonga-da. Himoyatxonga mana. Oxunova Himoyatxon Anvarjon qiziga mana Madinaxon xolasidan chiroyli sovg'a keldi. Azizlar, Xudo xolasa mana ustoz yetib kelsalar, bu omonatlarni o'z egalariga topshiramiz. Qolaversa, sovg'a berib olgan opamizdan ham Alloh rozi bo'lsin. O'ylaymiz, bugun onajonlarimiz juda ham xursand bo'lishadi. Xudo xolasa mana shu opamizning haqlariga, onajonlarining haqlariga ham chiroyli qilib duo qildirib qo'yamiz. Rahmat, baraka toping. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Himoyatxonam shu xalqiga, yurtdoshlariga foydasi beradigan qiz bo'lsin, iloyim tanjoni sog' bo'lsin, imonli, e'tiqodli qiz bo'lsin. Qisqa qilib aytganda otasiga o'xshagan farzand bo'lsin. Albatta. Iloyim ustozimizga o'xshagan. Albatta, baxtimizga sog' bo'lsin. Mana shu Anvarjon akam sabab juda ham ko'plab yoshlar o'z o'rnini topyapti deb o'ylayman. Chunki men mana shu shogirdlar misolida ko'chada tashqarilarda boshqa viloyatlarda yurganimizda mana o'zimiz sezyapmiz. Hammasi mana Shanor akam sharofati bilan to'g'risi. Yo'l yo'riq ko'rsatyaptilar bizga, halollikni o'rgatyaptilar, ko'chada yurish turishda, muomala qilishda albatta qo'ldan kelgancha o'rgatyaptilar. Avvalo Alloh rozi bo'lsin Shanor akamdan ham. Biz ham nima deymiz, Himoyatxonga baxt saodat tilaymiz. Iloyim, mana shu yangi kelgan mehmon baxt top kelsin. Quvonch olib kelsin aynan mana shu oilaga. Anvar akam o'ylagandek farzand bo'lib voyaga yetsin. Yana bir bor e'tibor uchun rahmat. Shunday bizni qo'llab-quvvatlab kelayotgan obunachilarimiz bor bo'lsin, sog' salomat bo'lsin. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qisqa bo'lsa-da sizlar ko'ngillaringiz olgan bo'lsak, o'zimizni juda ham baxtiyor his qilamiz. Madinaxon, tashrifingiz uchun rahmat. Ko'p-ko'p keltiring biz oldimizga. Xudo xolasa biz bir oilamiz, garchi biz YouTube'da, Madinaxon Telegram'da bo'lsa ham, biz qalban bular bilan birgamiz. Xudo xolasa safimiz bundan-da kengayishini xohlab qolamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr qilamiz. Sog' bo'linglar, azizlar.